Nima Ketding. Neda qo'ysam ekan, sig'may to'rtta bu. Shuhrat ham hali kelavermadi, kecha qolib Ey ketdi Xudoyim, bu. Gapirmag'ay bu. Nechada Uyma qarang. Ketding. Aytdim Intizor sizga. etmang. Soat Kecha qoldim. 5dan burun geling dedim. Klient uyida tashkil bo'lyapti. Yaxshi, yaxshi. Ne ish etdingiz bu yerda siz? Ne ish etmang? Yuring axı bu go'zallikka qarang. Oo, Go'zallikka. maşallah, maşallah. Navbat turibdi bu Mana qarang, go'zallik. Mana bugun kechiring, kecha qoldim haqiqatdan ham. Ishni обзор qilamiz hozir, tahlimiz. O'zi Kecha haqiqatdan qolib keldingiz lekin Yo'q, shu kun. Endi xudo xolasa reklamani zo'rni bosamiz endi bugun esa. Hurmatli obunachilarimiz, hammangizga assalomu alaykum, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugun xudo xolasa Intizor akkamdan Xazarasda nomer 1 bo'lgan, ya'ni Intizor Collection dedi. Pardalarni xudo xolasa обзор qilamiz, undan tashqari yangilikni zo'ri dedilar. Ayting endi o'zingiz esa. Ko'rpachalarimiz bilan keldik axı bu yil komplekt. Isob, 10 isob. Ko'rpacha, 10 teka bilan keldik. Havo o'zi. Maşallah. Ina obunachilar yangilik sizlarga. Ina yangilik. Bugun biza To'proq tumani Durishbadamiz, ya'ni bir fayzli xonadonimiz ha. Ishining ko'rib turganlaringiz deyin, ya'ni takalari, yostiqlari, deshtorakini, i ko'rpachalarni. Xudo Dasturxon. xolasa dasturxon ham ichida edi, to'g'rimi? Dasturxon ham ekan. Mana qarang. Qo'shaylikini ko'rsating dasturxon. Hisob, ey, mana qarang. Kilo kasaddinni tendagi dasturxon adin, to'g'rimi? Havo отдельный turibdi. Hisob. Mana qarang, ishlaysiz oydinmi? Rahmat. Zakazlar chiqib turibdi, to'g'rimi? Rahmat, xudo Hisob. shukr, yaxshi. Hurmatli obunachilar, o'zi Xazarasda ko'pchilik odam bilib qoldi. Intizor Collection desa, ya'ni pardalar desa, уже Xorazm his qiladigan bo'ldi. Ya'ni ko'pchilik obunachilarimiz, apa singillarimiz, aka ukalarimiz musofirdan turib, to'g'ri onlayn savdo qilib turibdilar. Xudo xolasa qo'rqmasdan sizlar ham bemalol zakaz berishingiz mumkin. Biza hurmatli obunachilar, ya'ni klientlarimiz uyini ham kelib ko'rasiz turibmiz sizlar har safar. Ya'ni necha установка qilingan, necha расцветка da qilingan, xudo xolasa ko'rib borasizlar. Parda bilan ko'rpachalar bir xil hammasi. Qani, qani, Bir qani. xil etib tikdik hammasini. Havo. Qo'shayapti, mana. Hisob. Mana qarang, haqiqatdan ham tufalam. Iloyim Bundan shu xonadonlarda to'ylar bo'lsin. Hamma xonadonimizda to'ylar bo'lsin. Bitta bitta yurakchani bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar, sizlarning ham uylaringizda to'ylar bo'lsin. Yaxshi niyat bilan bitta like bosib qo'ying. Yana. Bu yerda 5-6 xonaga tikib keldik pardani har xillarini. Hisob, Arka xonalarni ham, ikkinchi etajdagi xonalarni ham ko'rsatishlarimiz kerak. Esa shuni ham ko'rasiz 5 metrlik zinamiz ham bor. Qani, ko'rasiz 2 o'tamiz. Kunda asti qiynalib qiynalib. Keling, men ham ko'rsatib o'taylik. Qani, qani, qani. Bu yerimiz Voy ham mashalloh, ina Evet. Hurmatli obunachilarimiz, ina go'zallik sizlara. Intizor Collection. Xudo xolasa ina Xazarasda eng zo'r aldi pardachilardan biri obunachilarimiz ina ko'rishingiz mumkin. I bir aksessuarlarni qaranglar. Необычный цвет da, необычный holatda iso. Gelin, Necha gelin kunda bitdi bu? go'nakdin bo'lib turibdi. Gelin go'nakdin bo'lib turgani ko'rinib turibdi. Necha kunda bitdi? Bir 10 kunlarda bitirdik o'xshaydi. 10 10 12 kunlarda. Kunlar atrofida bitadi uzoq zakazlarimiz. Iso. Mana qarang, haqiqatdan ham san'at bu, san'at. Xo'shroy bo'lib turibdi. Obunachilarimiz, ishi uy egalari ham любой joy ko'rganlar, tekshirganlar internet orqali. Haqiqatdan ham biza har safar ko'rib yuribmiz, har joyga ustanib ketganlarimizni. Shu Instagram orqali ko'rib kelib turibdilardan shuncha reklama aytib turibman. Ko'pchilik reklama novg'a kerak deydi. Ko'pchilik talabidan bu. To'g'ri. Reklama ayting, ko'rib o'tiramiz deb. Mana qarang, odamlar ko'z bilan ko'rgani boshqachadan to'g'ri narsa. Shuncha reklamada Seni ko'rsating turibdi. Deb turibdilar. Shuncha reklamada ko'rsatib turibman. Bo'lmasa zakaz xudoga shukr to'la. Hisob, молодец. Gap bo'lishi Endi mumkin bu emas. yoqda xo'shroy yana bir pardamiz bor. Mashalloh, hammani uyida shuningdek кухня va pardalar deymiz-ku. Ne? Bo'lsin. Bu yer ham ko'rsating. Hamma ayollarimiz yoqadigan идеальный chiroyli кухня miz. Hammaga shuning кухня lar nasibasida qilamiz. Ilohim. Shunday xo'shroy pardalar. Obunachilarimiz, в общем, new klassika qaranglar, nechik modelda chiqqan, Evet. chiroyli. Bahramalarni qarang, dim xo'shroy. Intizor bulan bir san'at to'g'risi. Sizlar Ha. Iloyim shu qo'lingiz, yuzingiz dard ko'rmasin deymiz. Yana obunachilarimiz qaranglar, haqiqatdan ham chumchuq so'ysam qassob so'ysin dedi-ku. Ish odam shu qassobimiz, xudo xohlasa. Parda bo'yicha deng. Parda bo'yicha. Hisob. Asa xudo xohlasa keyingi endi xonamizni ko'rasizmi asa? Bo'ldi, ikkinchi etaj. Endi buni ham ko'rsatib o'ting. Bu yerda ikki oynamiz bor, qarang. Xo'shroy bo'lib turishini qarang pardani. Intizor ne degan go'zallik bu? Go'zalligi aytmang. Klient o'zini ham dim yoqdi. Hisob. Dim xo'shroy chiqibdi, lekin ko'nglimdagi deyin deb xursand bo'lib o'tiribdilar. Obunachilarimiz xudo xohlasa как заводской bo'lib tikiladi. Bu pardalar bilasizlar заводской bo'lib tikilmaydi, lekin o'zlari qo'l bola. Lekin заводской deydi, xudo xohlasa sizlarga qo'ldan kelgancha ishlab beradilar. Tufalama. Bu aksessuarmi bu? Hmm. Hisob. Bu yerda keyin zinamiz bor. Спальни lardan jalyuzi, parda qo'yib berdik, ular endi ko'rsatib. Ularni ham bir ko'rib o'tamiz esa. Yana Yerimiz hurmatli endi obunachilarimiz. Ozgina ish qoldi yana. Shu держатель. Yakunlashida turibdi ishimiz, xudo xohlasa. Yakunlandi, xudo xohlasa 5 minutda tayyor bo'ladi. Yana obunachilarimiz. Dim аккуратный bo'lib, xushroy bo'lib turibdi. Hisob. Dahshat. Yana oxirgi установка jarayoni aytadilar. 5 metr baland. 5 metrlik, ha? Balandligi Ish pardani balandligi. Ha, balandligi 5. 5 metr. Bu yerimizda demir karnizlardan qo'yib berdik, uzilib tushmasligi uchun baland, og'ir, yaxshi narsalar qo'yib ishladik. Karnizlar, ha? Karnizlarni ham demirdan qo'yib berdik. Hamma narsasi demirdan ishlandi o'zi bu klientga. Hisob. Спальни si bor, shu спальни ga jalyuzi qo'ydik. 3 xona jalyuzi qo'ydingiz shunda. Jalyuzi детский спальни da bo'lganlik. Самый главный места lara parda tikildi bu yerga. Havo zallarına. Hisob. Keyin yana bir katta Bir plan полный bajarildi. Bir plan, o ikki etajli joy hammasini Bo'ldi. tikdik. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xohlasa tanlovda adashimiz, kimda kimga sifatli zo'r pardalar kerak bo'ladi bo'lsa, xudo xohlasa Intizor Collection'a murojaat qilishingiz mumkin. Bundan tashqari Intizor Collection'a obuna bo'lib qo'ysangiz, обязательно скидка si bo'ladimi, bo'lma? Bo'ladi. Bo'ladi обязательно. Bo'ladi. Hisob. Asa xudo xohlasa Intizor Collection'a obuna bo'lib, layklarni bosib jo'natib turasiz opa singillari, aka ukalari. Sog' bo'ling deymiz, omon bo'ling.